Yaxshimi? Mana shu 5-chi yo 4-chi sinf bolasiga tushuntirsangiz, darrov bilib oladi va o'timizda bir pasda misol ketadi. Sizlarning nazarlaringizda ko'p qo'llanadigan yuklama qaysi biri? Yo'q, hamma birdaniga emas-da. Yoddan. Xotiralaringiz yaxshi-ku, xotiralaringiz kuchli-ku. Bugun bizning mavzumiz yordamchi so'z turkumi. Yordamchi so'z turkumiga biz bilamiz bog'lovchilar, yuklamalar, ko'makchilar kiradi. Bu ma'lumotni sizlar maktabda o'tgansizlar. Qo'shimcha tarzda shu yordamchi so'zlar guruhiga yana kiradi. Tasdiq, inkor so'zlari, so'z gaplar kiradi. Va mana shu so'z gaplar mavzusi shu jarayondagi ham morfologiyada o'rganiladi, ham sintaksda. Sintaksda so'z gaplariga alohida ko'p vaqt ajratilgan va sintaktik nuqtalardan o'rganiladi. To'g'rimi? Men hozir ikkita so'z deb aytdim. Mana oldimga keling, qo'yib yuboring qo'llarini. Ikkovlari turganda bog'lovchi bo'ladilarmi, yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Qaysi so'z turkumi bo'ladilar? Ko'makchi bo'lishlari mumkin. Yana yuklama bo'lishlari mumkin, ha? Birlashsalar, qo'llarni ushlang, bog'lovchi bo'ladilar. Yaxshimi? Mana shu 5-chi yo 4-chi sinf bolasiga tushuntirsangiz, darrov bilib oladi. Xotirasida qoladi ham. Shuning uchun men aytamanki, qizlar, ona tili juda qiziqarli fan. Faqat uni yetkazib berish yo'llari har xil. Agar chiroyli qilib yetkazib bersangiz, umrbod esda qoladi. Chiqib ketmaydi. Hali bizga bitta domlamiz shu o'timiz fe'lni mashq tushuntirganlar. Men o'tgan safar tushuntirdim, oldingi mashg'ulotlarda. Hali eslayman o'sha opani ham, o'sha harakatlarini ham va o'timizda bir pasda misol ketadi. O'tiringlar, rahmat. Endi mana hozir qizlarimiz kursdoshlariz chiqishdi. Bu 3ta kursdoshlaringiz har xil so'z bo'lishi mumkin, har xil yordamchi so'z ham bo'lishi mumkin. Endi ikkita so'zni yoki ikkitami yo undan ko'p so'zni bog'laydigan faqat bitta so'z turkumi bu bog'lovchi. Agar bittasini olib qo'ysangiz, mana men oldimga surib oldim-ku, bitta kursdoshingizdan. Endi so'zni ramziy jihatdan bular endi so'z sifatida turdilar. Unda darrov aytdingizlar, bog'lovchi emas va boshqa ikkita yordamchi so'zlar bilan ifodalash mumkin ikkitalarini. Ataylab mana qizil, to'q qizil kostyumchikdagi qizni men o'rtaga qo'ydim shu uchun. Endi mana bog'lovchilarni bir nechta turi bor, bular bilasizlar. Xotir maktab darsligi nimasida, darajasida bilasizlar. So'rasam agar, misol ham aytib berasizlar, darrov tushuntirib ham berasizlar. Bog'lovchilarni endi mana bular eng asosiy belgisi nima? Shu tepada ko'rsatilgan mana bu 3 ta bog'lovchining asosiy belgilari bor. Eng asosiy belgisi nima? Mustaqil ma'noga ega emas ular. Alohida tarzda olganingizda mustaqil ma'nosi yo'q. Ya'ni bular faqat yordamchi vazifasini bajaradi. Endi mana bog'lovchini ko'rdingiz, bildingiz nimaligini. Bunda olganda ko'rsatildi hamda sizlarga. Allohga shukr, o'zlaringizni kuchlaringiz bilan men hech narsa qilganim yo'q. Endi yuklama o'zini so'zi, ma'no nimasidan shakliga qaraganingizda yuklamoq. Demak, shaklan ham yordam beryapti sizlarga. Qanaqa vazifasini bajarishni? Qaysidir so'zga ma'lum bir ma'noni yuklasa, uni yonida tursa, mana shu yuklama. Endi yuklamani hozir men sizga tushuntirib beraman. Kimni bezovta qiling? Yana sizni parangiz. Shimdamiz, jibkadamiz. Qizlarni bezovta qilasizmi? Yuring meni oldimga yana. Uzr. Endi mana fasllar har xil. Nechta fasl bor? Yoz, qish, bahor, kuz. Eng yaxshi ko'rgan faslaringiz nima?
bahor. Bahorda hamma yayraydi, tabiat ham yayraydi. Uzr, kostyumchigingizni, pijakangizni yecha olasizmi? Mumkinmi? Yo'q, men ushlab turaman. Bering menga. Mana bahorda sizlar ham, hamma ham yuradi yengil tarzda. To'g'rimi? Yo'qmi? Masalanda, mana, zo'rda. Mana men bu qizimiz o'rningizdan turing jonim. Siz. Qarang, mana kiygan nimalari buyog'i ham ochiq. Va yangi kalta. Demak, bularni unda olganda endi eskilaytishardi, mijoz issiq ekan deb. Bemalol mana auditoriyada shu tarzda o'tiribdilar. Bular ham bemalol mana turibdilar. Endi bularga agar bu kishiga bulargami yoki bulargami men buni kiydirsak, kiying. Siz o'tiring qizim. Bularni kiydirsak, nimani yuklaymiz? Pijakni yuklaymiz deb, bu nima uchun kerak? Bu darrov shundan bilasiz. Yoki qishdan chiqib bahorga kelyaptilar, yoki yozdan kuzga. Mana sizga yuklash. Bu ham tabiatda, ham jamiyatda yuklamoq bor. Endi ona tilimizda har bitta so'zga alohida bir ma'no yuklaydigan. Bitta misol ayta olasizmi? Qanaqa bo'lsa ham? Jajjigina bo'lsa, yo'q. Xo'p. Oy kabi yoki gul kabi. Gul kabi. Juda bu siz ko'makchini aytingiz hozir. Keldingiz, masalan, keldingiz desangiz. Keldingiz, degan, voy keldingiz. Nima ma'nosi bor? Nima ma'noni yuklayapti? Ta'kid bor. Yana bitta pragmatik bitta ma'no bor. Bunda bo'lishi mumkin kesatiq. Bunda bo'lishi mumkin kelmayman dedingiz-ku, kepsiz-ku. Ko'rdingiz? Ohangga qarab, lekin yuklama mana shu nimalarni beradi-da. Har bir so'zga yukladimi? Tamom. Bizda o'zbek xalqida maqollarni chiroyli qilib, hammani kuldiradigan qilib aytadigan bir nima bor. Kishilar bor, odam nimalar, insonlar ko'proq vodiyda yashashadi, Ularning ashkalari, maqollari juda bir ta'sirchan va o'shalarda ko'pincha nutqida yuklama ishlatiladi. Endi hozir bitta ish qilamiz. Men chap tomondan boshlayman. Men bu qizimdan chetgacha kelaman. Tayyor turing. Hammalaringiz bittadan bitta yuklamaga misol aytasizlar. Aytingchi. Turing o'rningizdan. Yuklamaga bitta misol. Yuklamani o'zini ayting. Bitta bu yo'qda. Yuklama bitta yo'q, faqat ko'makchi bor. Bordingmi desam, ne so'roq yuklamiz. Siz Yuklamalar aytsam bo'ladi. Mi, chi, a, oq, yoq. Sizchi? O'tiring. So'z yuklamalari ham bor. Xuddi, g'ir. Yana, bor so'z yuklamalar. Faqat bor. Faqat yuklamaga. Mana a, ya, da, chi. Hatto, nahotki, na. Xo'p. Go'yo bor, kengina bor. Siz? Mi, chi, a, ya. Bo'ldi. Siz? Masalan, ukamgina. Faqat Sizchi qizim? Rahmat. hattoki Endi siz? ki yuklamasi bor, da yuklamasi, qo'shimcha yuklamalar. Kelida. Sizlarning nazarlaringizda ko'p qo'llanadigan yuklama qaysi biri? Mi. So'roqni bildiruvchi mi yuklamasi. Endi yana bitta savol. Nimaga shu mi ko'p qo'llanadi? Har bir insonni fe'liga bog'liq, ko'rsatishda ham juda ko'p qo'llashadi buni. Chunki xalqimiz o'zi
jo'shqin xalqda. Endi mana ko'makchi deganda nimani tushunamiz? Buni nomida, o'zini nomida bor ma'nosi. Ma'lum bir harakatni bajarish uchun biror so'zga qo'llanib kelib, qo'shimcha ma'no berib, bitta kengroq, chuqurroq ma'noni izohlaydigan, izohlashga yordam beradigan yordamchi so'z. Ko'makchiga misollar ko'p. Endi mana daftar bor hammada, ruchka bor. Daftarga yozmoqchi bo'lsangiz, albatta ruchka yo qalam kerak bo'ladi. O'shanda deylik, o'rtog'iz ruchka bilan yozsalar, siz bitta gap tuzing, qizim, siz. Shu daftar ham bo'lsin o'sha gapda, ruchka ham bo'lsin, kursdoshingiz ham bo'lsinlar. Turing o'rningizdan. Endi ko'makchini xohlasangiz, xohlamasangiz ishlatasiz. Sevinch kitobga qalam bilan chizdi. Zo'r misol. Yaxshi misol. Yashang. Rahmat. Endi kimni xotirasida ko'makchining turlari bor? Kim aytib beradi? Ko'makchilarning palon turlari bor. Yo'q, hamma birdaniga emas-da. Turing ayting. Hammamiz diqqat qilib eshitamiz. Ko'makchilar ikki xil bo'ladi, sof ko'makchi va vazifadosh ko'makchi. Xo'p. Bo'ldimi? Tamommi? Misol aytmaysizmi? Misol ayting bitta. Bugun tabiat haqida insho yozdik masalan. Mavzuga oid yoki uyim tomon ketdim, yo'nalishga bo'lish mumkin. Oyim uchun oldim. Masalan, maqsad yoki sabab bo'lishi mumkin. Mana bu yerda yozilgan. Sof ko'makchilar bor va vazifadosh ko'makchilar bor. Vazifadosh ko'makchiga bitta misol ayting siz. Tinchlikmi yo misol aytasizmi? Ayting. Baland ovoz bilan faqat. Vazifadosh ko'makchi o'z nomi bilan bilinib turibdiki, ko'makchi hamda o'zining alohida ma'nosida ham kela olishi mumkin. Misol uchun ustida siz oladigan bo'lsak, devor qor bor deydigan bo'lsak, bunda u o'zining ma'nosida so'z turkumi bo'lib keladi. Lekin biz jamoa bilan alohida dastur ustida ishladik desak, biz dasturning ustiga chiqa olmaymiz. Ya'ni bunda bu ko'makchi vazifasida kelayotgan bo'ladi. Boshidan shu kursdamisiz? Hamma darsga kelganmiz. Ko'pincha qaysi tomonda o'tirardingiz? Islom yapman. Nimadir o'zgarish bo'lgan bo'lsa kerak. Rahmat qizim. Rahmat. Sizga topshiriq, alangali topshiriq. Bitta gap tuzing va shu gapda ikkita yoki uchta ko'makchini ishlating. Qo'llang. Bular lekin topoladilar. Chunki oldingi nimalarda ham yaxshi javob berdilar-da. Qani, Xudo xohlasa. Hammamiz o'ylaymiz, qizlar. Demak, bitta gap tuzish kerak. O'sha bitta gapda ikkita, agar juda zo'r bo'lardi, uchta ko'makchini qo'llasangizlar, ishlatsangizlar.